4-chi pakalini gazda yuradigan akalarimiz agar e'tibor bergan bo'lsalaringiz, faqat gazda yursalaringiz benzinlar sterilkasi tushib ketadi. Ya'ni gazda yurgan mahallangizda ham benzin rasxod bo'ladi. Chunki 4-chi pakalini tizimi shuna ishlaydiki, avtomobilga quvvat pastlik qilsa, ozgina miqdorda bo'lsa ham benzin qo'shadi. 100% gazda yura olmaysiz hech qachon, hozir mana buni kompyuterda ko'rishingiz mumkin. 6% benzinda 94% gazda yurgan avtomobil. Agar nastroyka to'g'ri bo'lsa, shunaqa rasxod qiladi. Atak bu ko'rsatkich 15-20%gacha ko'tarilib ketishi mumkin. Bu degani bir oy ichida kerak bo'lsa bir bak benzinni gazda o'zi yurib ishlatib qo'yasizlar. Shunaqa holat bo'lmasligi uchun murojaat qilinglar, gazlarning nastroykasini iloji boricha minimumga tushirib beramiz benzin rasxodini. Agar yo'q, benzin umuman ishlatmasin, faqat gazda o'zi yursin desalaringiz, buni ham iloji bor. Relay ustanovka qilib gazga o'tganda benzin asosida o'chadigan qilib beramiz. Benzin asosiga ham foydasi bor buni. Umri ancha uzoqroq bo'ladi kam ishlagan hisobiga. I faqat gazdan rasxod qiladi. Umuman benzin ishlatmaydi. Ertalab qizdirgani 3 minut 4 minut benzinda ishlab turadi, keyin gazga o'tgandan keyin faqat 100% gazda o'zida yuradi. Agar sizlarda ham shuna muammo bo'lsa, Eris Motorsga murojaat qilinglar. Ishlaringiz har doimgidek sifatli va garantiyali qilib beramiz. Videoda 4-chi pakalini gazda yuradigan akalarga jo'natib qo'yasizlar.